İsrail parlamanı mamlakatni tanho yahudiler davlati diye ta'riflovchi qonunni tasdiqladi. Ushbu qonun shuningdek arab tilining davlat tillaridan biri ekanligi haqidagi maqomini bekor qilib, ishg'or qilingan yillarda yahudiler uchun manzillar qurishni milfiy manfaatlarga mos deb ataydi. Qonun yagona va bo'linmas Baytul Muqaddasni poytaxt deya ataydi. İsrail Baş Vaziri Benjamin Netanyahu yangi qonunni olqishladi. Biz İsrail demokrasisinin inson haqlarini ta'minlashni davom ettiramiz va bu haqlar zarar ko'rmaydi va aksariyat ham haqqa egadir. Ko'pchilik qaror oladi. Mutlaq ko'pchilik davlatning yahudi tabiatini kelajak avlodlarga yetkazishini istaydi. Ammo qonun isroillik arablar g'azabini qo'zg'adi. İsrail parlamanı knesetdagi muxolifat va falastinlik parlamon a'zolari qonunni irqchi deya ta'rifladilar. Ahmad Tibining aytishicha, bu qonunning qabul qilinishi demokratiyaning o'limi bilan barobardir. The nationality bill is a hate crime. Milliyatchilik qonuni nafratga asoslangan jinoyatdir. Ular arab vatandoshlariga, arab millatiga mansub kishilarga, xususan yahudi mavqelarini himoya qilish bilan irqchi moddalardir. Bu arab tilining mavqeini pasaytiradigan moddalardir. Ushbu hodisalar haqida BBC'ning Baytul Muqaddasdagi xabarnigori Tom Beitman quyidagi xabarni yubordi. Janob Netanyahu bu qonun hal qiluvchi lahza ekanini aytmoqda. Bu ayniqsa kelgusi saylovlardan oldin isroillik haqqi uchun yirik imtihon deb o'ylayman. Ammo Isroil ichidagi madaniy jamiyat guruhlar va isroillik arab millatiga mansub parlament vakillari bunga qattiq qarshilik ko'rsatib, ularning fikricha bu chuqur ajratuvchi narsadir.